Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan Ziko va akam chiqdi. Akam ish qilayotgandi, shunga men bilan emas. Qiladi hozir. Bizni kanal bo'lsa, men Adres TV kanaliga asosman video oldim. Aziz kanalga obuna bo'lib tashlanglar. Do'stlar, lekin men o'tolmay yuribman moshennikka o'xshab. Ko'rasizlar, qanaqa ligini sizlar. Sila deb yozib qo'yinglar kommentga. Xatoga tushdimi? Va nihoyat ikkinchisiga o'tdim. Uchinchisiga o'tmoqchi edim. Mana bu video qilib qo'ygandim qayda Do'stlar, do'stlar. Bitta yangilik bor. Agar hozir Azizbek bilan kelishamiz videodan keyin, agar Azizbek ruxsat bersa, Telegram kanalimizni ochamiz. Ha, hozir man Telegram kanal ochaman. Bosib yuboramiz gapni. Mening Telegram kanalim bor. Kanalimga kirsanglar, bitta videoda ссылкasi ham bor. Kirib ko'ringlar. Kommentariyalarga. O, молодец. Aka, kiring. Ha, yo'q, men orqada qolib ketdim. Kutaman. Kutaman, aka. Akam, sizni kutaman. O'zing bo'lsang, mana videoni pauza qilib tur. Akam kirdi, hozir keladi. Do'stlar, Men boshlayman. Qayerdasan, aka? Aziz Quch. Men 19daman. 19damisan? 19-chiman. Ha? Birdan o'tolmayapti. Piyoda borsa borsa ekanmashdi. Piyoda bo'lsa bo'ldi. Men o'shandan keyingisidaman. Nima bor? Alo, mushaklar bormi? Voy, lekin shunday qildim birinchisi. Shunaqa qilib qo'yibman, aka. Do'stlar, akam kelyapti, hozir kutib o'tiribdi. Bu yerdan emas, lekin. Jama, Men buni o'tib ketganman. Orqaga qaytib qo'yaymi sal bo'lsa. Ha, yo'q. Bosib ketinglar, men bu yerdan o'tib anchadan o'tib ketdi. Yettidasiz. 19mi? Ha, do'stlar, pauza qilib turaman men. Dur, dur, dur. Pauzasi. Mana do'stlar, O'tdim, o'tdim. kamerani yoqdim. Yoqdingmi? Akam keladi yaqinda. Yo'q, yo'q, ana meni orqamda turibsiz. Давай, давай, давай. Do'stlar, keldi ana akam. Moshennik. Do'stlar. Do'stlar, ketib o'tolmadim. Bekiskimisan deb yozib tashlamanglar. Bekik bo'layotgan Ekaterina. Men o'tib Berib yurasiz. Yürü. Hamda sekin yurasiz. Orqangizdan ikki mashina keldi. Ikkinchisiga sakib sakib o'tib ketdi. Mo'g'ulimiz deylik. Sakra endi. Mazza bu o'yin ekanda. Do'stlar, men sizlar bilan Sakraydi bu. Do'stlar, bugun biz unchalik o'yinlardan o'tolmayapmiz. 7000. Do'stlar, hammaga xayr. Kerak. Deyman, do'st. Mana bor hali. Och. To'rtinchi oyog'im bor. O'zingga oyog'im. Bosin. Sakra. To'mizga oyog'im. To'mizga oyog'im. Ye, o'lim. O, o'zing videong yo'q kerakchi. O'zing yo'q kerak. Ketdi o'yinim, do'stlar. O'zing. O'chibdim lekin. Yo'q, do'stlar. Men boshqa o'yinga kirgizdim. Shunchalik ham qiyin bo'ladimi? Hamma shunday bitta biz o'tayotgan tarafdan narigi tarafidan o'tib ketyapti-da, aka. 7 minut bo'ldi, aka. Videogami? 15 minutga. Ey, boshqarim bo'lib ketdi. Do'stlar. To'g'ri, bu xilda qizil do'stiga tushib qolar ekan, do'stlar. Sizlar ham o'tolmagan bo'lamidinglar, o'tolgan bo'lamidinglar? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Biz lekin o'tolmaganmiz, o'tolmadik. O'tyapman men. Do'stlar, bitta qoldi. Yo, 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 o'lib ketmang. Do'stlar, akam hamma o'yiniga kiribdi. Men ham keyingi yana bitta olaman bir kunda. Chunki o'shani ham o'ynayman. Akam bilan birga yana hammaga xayr. Obuna bo'lishni.